Taklifnomalar hammasi 300 tadan chiqdi. Shu bugun tarqatamiz buni. Ha, bugun tarqatma, erta tarqatamiz. Ammo to'y arafasi indamitdilar deb xo'rozlarga pistalarni alohida bering ha. Xavotir olmang. To'y arafasi mani bo'ynimda bo'ladi. Ammo hayotingiz bor-ku. Qilib yuboraman ammo. Bo'ldi. Yuring. Boshliq, tushing. Solov aka, kimga keldik? Bu inson ko'rdinglar-da, omonlikka qo'lida bir 50 ta 60 ta xo'rozi bor-da, jim yuradi duppini qiyshaytirib. Yur. Voy, xo'roz ovozlarni kattasi ketdi-ku. Ammo insonlarda siz bor-ku, ko'raverib ancha qaltiroq bo'libsiz lekin. So'rashaylikmi? Yo, pixlaymiz birinchi. Nima gap, tinchmi? Ancha katta qilib qo'yibsiz lekin. Sizlarnikiga yetmaydi. Voy, manmanlik ham kibrlikka kiradi. Yo'q. To'y boshlab qo'ydi u. O'zingizgami? E, kimga bo'ladi? Xorazmga bo'lmaydi-ku. E? Mana u 28 Novvoy, 29 Gumbara qasr.